1 soatda 1000 tonna suv chiqaradigan nasosdan boshlab 1 soatda 50 tonnagacha suv chiqaradigan под давление zo'r nasoslarni sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Dehqon akalarimiz uchun mana bu nasosimiz 22 kilovatli, 350 lik diametrda og'zidan suv chiqaradigan, 1 soatda 1000 tonna suv chiqaradigan nasosimiz. Mana bu nasosimiz esa og'zi diametri 300 talik 15 kilovatli nasosimiz. Ushbu nasosimiz og'zi 300 talik 11 kilovatli nasosimiz. Mana bu yerda mana EPA brendidan, Chempion brendidan ham mana og'zi 300 talik 15 kilovatli nasoslarimiz. Bizning do'konimizda har xil turdagi mana shunday qiyin nasoslarimiz mavjud. Bularni eng zo'ri, hozir xalq eng ko'p talab qilayotgan, eng ko'p sotilayotgan variantlarimizdan o'zimizni brend Asaman brendidan og'zi 200 talik 7,5 kilovatli original suv nasosimiz. Bu nasosimiz boshqa brendlarning nasosiga qaraganda suv tashlashi, подъём i juda ham zo'r, kuchli. Ushbu Asaman brendi ostidagi ishlab chiqarilgan nasosimizga 1 yil servis kafolat beramiz. Agarda 1 yil ichida заводской defekt bo'lib kuyadigan bo'lsa, 3 kun, uzog'i 7 kun ichida обмотка larni mutlaqo bepulga o'rnatib beramiz. Bu nasosimiz hozir O'zbekistonda o'z segmentidagi nomer 1 nasoslardan hisoblanadi. Mana qaranglar. Bu nasosimiz 7,5 kilovat 1 soatda tok oladi. 1 soatda 400 tonna suv chiqaradi. Balandligi boshqa nasoslar 7-8 metrga zo'rg'a chiqarsa, ushbu nasosimiz 15 metrgacha tikkalikka bemalol urib bera oladi. Endi siz bizning do'konimizga kelib shunaqa nasoslardan kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni подъём laringizni va yeringiz necha gektarligini aytadigan bo'lsangiz, biz sizga o'zimiz maslahat beramiz va chiroyli qilib sizlarga tushuntirib va щит lar bilan xohlasangiz o'rnatib ham beramiz. Ushbu turdagi nasoslarni bizning do'konimizda mana har xil turi mavjud. Hozir juda ham dehqon akalarimizga ko'p kerak bo'ladigan og'zi 150 talik 5,5 kilovatli, подъём подача si 20 metrgacha tikkalikka urib bera oladigan, 1 soatda 195 tonnagacha suv tashlab bera oladigan ushbu Jajji nasosimiz ham mavjud. Bu nasosimizni bemalol 4-5 gektar yer bor akalarimiz olib maza qilib foydalansa bo'ladi. 1 soatda 195 tonna suvni beminnatgina chiqaraveradi, qizimaydi va eng muhimi, ermakka kuyib ham qolmaydi. Juda ham sifatli nasos. Asaman brendidan mana shunday qiyin nasoslarimizni har xil turdagisi mavjud. Roksunga kelasizlar, chiroyli narxlarda sizlarga qilib beraveramiz. Yana aytgancha, mana bu nasosimiz ham hozir Asaman brendimizdan 450 tonna 1 soatda suv tashlaydi. Og'zi diametriga keladigan bo'lsak, ushbu nasosimizning diametri 250 talik, mana bu og'iz qismi 1 soatda 450 tonna suv tashlaydi, tikkalikka 13 metrga ham urib beradi. Ushbu nasosimiz ham juda ham ходовой nasos hisoblanadi. Bu o'zini govdasiga, tok yeyishiga nisbatan juda ham katta hajmda suv chiqarib bera oladigan nasos. Dehqon akalar, рыбхоз chi akalar, sizlarga tavsiya qilamiz. Sifatli nasosni arzon narxda Roksundan xarid qilaverasiz. Gazonlarni o'rishga, газонокосилка larni zo'rlari kelgan akalar mana bemalol ko'rib tanlab olishlaringiz mumkin. Bizning do'konimizda Rolf brendidan, EPA brendidan, Polvon brendidan, Pit brendidan va boshqa brendlardan ham mana shunday газонокосилка larimiz mavjud. Ushbu газонокосилка larimizni baki 30 litrligidan boshlab 70 litrlikkacha bor. Ushbu газонокосилка larimizning bizning do'konimizda 4 balonchalikni benzinligi ham mavjud. Ikki xil turdagi benzinli газонокосилка larimiz ham bor. Kimga shunaqa sifatli газонокосилка kerak bo'lsa, Roksunga kelaverasizlar. Bu газонокосилка larimizga hozir chegirma ketyapti. Sizlar ushbu газонокосилка larni arzon narxda, chegirma narxda qo'lga kiritishingiz mumkin. Akalar, uylarda chiroyli qilib manzara yaratish uchun газонокосилка ni kelib tezda xarid qiling. Ha. 1 soatda 400 tonnagacha suv tasha oladigan dizelli, солярочный ramalari bilan komplekt holatdagi nasosimizni sizlarga chiroyli narxga qo'yib beramiz. Ushbu nasosimizni atiga 9 million so'mga mana shunday tayyor holatda Roksun do'konidan xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz 450 tonnagacha suv tasha oladigan, bundan biroz sifati kuchliroq bo'lgan nasosimiz ham bor. Do'konga kelasiz, sifatlarini ko'rasiz, nasoslar bilan tanishasiz. Komplekt tayyor holatda xohlasangiz o'z obyektingizga, o'z dalangizga olib borib, установка lari bilan qilib beramiz. Kimda kimga mana shunday солярочный nasoslar kerak bo'lsa, Roksunga kelaverasizlar, narxlarni chiroyli qilib beramiz. Tanlovda adashmang, original nasoslar faqatgina Roksunda. Ha. Roks, voy бля. Boshqadan. Yangi bozor ochilganidan xabaringiz bormi? Roksunda skuterlar bozori ochilgan, akalar. Mana bu skuterimiz balonlari qalin, mana bunday Tormoz sistemalari ham juda ham baquvvat bo'lgan 90 90 12 balon bilan jihozlangan qalin широкий balonlarda va спортивный model skuterlarimiz boshqa joylarda bir vaqtda 6 million, 6,5 million so'mgacha sotilyapti. Rockson do'koniga kelasiz. Atiga 5 million so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Ko'ryapsizmi, 5 million so'mdan mana bunday kattagina o'zini yukxonalari ham mavjud. Mana bunday keyin chillab ham beraveradi. Kimga shunaqa skuterlar kerak bo'lsa, Rocksonga kelaverasizlar. Undan tashqari Rockson do'konimizda mana bunday 16 balonli, orqalari жидкий tormoz bilan jihozlangan skuterlarimiz ham mavjud. Retro modellar deysizlar, mana спортивный modellarmi, mana bu yerda mana Muraveylar deysizlarmi? Mana доставка skuterlarimizni har xil turlari mavjud. Bu skuterlarimizni ham boshqa joyda 9-10 milliongacha sotyapti. Rocksonga kelasizlar, atiga 6 million so'm, yana kelsangiz sunnatiga yana o'tib ham beramiz. Доставка skuterlarimiz 6 million so'mdan, yana naqd pulga olaman desangiz, sunnatiga o'tib ham beriladi. Yana bu yerda har xil turdagi skuterlarimiz mavjud. Mana qanaqa model skuter kerak bo'lsa, bemalol Rocksondan topishingiz mumkin. 2 million 600 ming so'mga ham mana shunday cho'ntak model skuterlarimiz mavjud. 2 million 600 ming so'm. Buni ham naqd pulga oladigan bo'lsangiz, sunnatiga o'tib beramiz. Mana bunday juda ham sifatli bo'lgan, bir stakanli, mana keng o'rindiqli, juda ham широкий bo'lgan stakan model skuterlarimiz ham mavjud. Ushbu skuterlarimizni narxi 7,5 million so'mdan 9 million so'mgacha mavjud. Boshqa joylarda ushbu skuterlarni 8,5 milliondan 10-11 milliongacha sotyapti. Rocksonda faqatgina 7,5 milliondan 9 million so'mgacha. Mana bunday trisikl variantlarimiz ham bizning do'konimizda 6 million so'mdan 7,5 million so'mga mavjud. 3 kishi bemalol o'tira oladigan har xil turdagi tritsikllarimiz bor. Muraveylarimizni alohida обзор qilib o'tib ketamiz. Muraveylarni ham tez orada sizlarga bomba chegirma narxlarda ko'rsatib o'tamiz. Akalar, mana bunday дробилка larni вообще narxlarini tushirib yubordik. Bizning do'konimizda bunaqa дробилка larni 1,5 million so'mdan boshlab 2,5 million so'mgacha har xil turi mavjud. Ushbu дробилка mizni eng мощный larini sizlarga chiroyli narxda, chegirma narxda qo'yib o'tib ketaman. Mana bu tag qismi juda ham qalin bo'ladi. Kamida 5-6 millimetrlik qalin jestdan bo'lgan taglari. И mana bu дробилка mizni alohida tema маховик ini ko'rsatib o'tamiz. Original qora kuydirilgan pichoq va mana bunday qalin маховик lar bilan jihozlangan original дробилка miz. Ushbu дробилка mizni boshqa joylarda 3 million so'mgacha sotayotgan bir paytda universal дробилка miz don, xashak, poyalarni hammasini maydalaydiganini bizning Rockson do'konimizdan atiga akalar 2 million 300 ming ham emas, 2 million 200 ming so'm ham emas, 2 million 100 ming so'mdan yana bonus bilan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Ushbu дробилка larni har xil turdagi Rockson do'konimizda mavjud. Rockson original дробилка. Дробилка larni olishda adashmang, sifatli дробилка lar faqatgina Rocksonda. Bemalol O'zbekiston bo'ylab ushbu дробилка larni yetkazib beramiz. Mijoz bilan kelishgan holda заклад tashlasangiz aka, kerak bo'lsa Qoraqalpog'istonga ham 48 soat ichida yetkazib beramiz. Akalar, suv chiqarish uchun nasoslarimizga har xil turdagi mana bunday shlankalarimiz ham mavjud. Bemalol 100 lik, 150 lik, 200 lik, 250 lik, 300 diametrli shlankalarimiz va mana bunday pompalarimiz mavjud. Ushbu pompalarimizni sizlarga zo'r narxda qo'yib berib o'tib ketaman. 150 lik eng ходовой bo'lgan pompamizni boshqa joylarda 1 million 800 ming, 2 million sotayotgan bir paytda Rockson do'koni xalqni o'ylab atiga 1 million 400 ming so'mdan qo'yib beramiz. Ushbu pompamiz 8 ta крыльчатка li original чугунный pompa bo'ladi. Солярочный 150 talik nasoslarimizga bemalol qo'yaverasiz. Ushbu pompalarimizga alohida motorlarimizni ham chiroyli narxlarda qilib beraveramiz. Kimga shunaqa sifatli nasoslar va pompalar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor, mijoz bilan kelishilgan holda. Sifatlisini arzon narxga topishingiz mumkin. Ushbu turdagi mashinchalarni originallarini biz sizlarga chiroyli narxlarda qilib bermoqchimiz. Kimda kimga farzandlariga va sunnat to'ylariga va sovg'alarga mana shunday mashinchalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga qo'ng'iroq qiling. Sifatli mashinchalarni O'zbekiston bo'ylab yetkazib bera olamiz. Narxlarini ham chiroyli narxlarda qilib yetkazib beramiz. Mana shunday har xil turdagi sifatli mashinchalarni bundan keyin Rockson Kids sizlarga ulashib boradi. Har xil turdagi mashinchalarni arzon narxda qo'yib beramiz.